Bo'ldi, hozir mana hozirim. Hozir ikkita savol javob qilaylik. Xo'p, aniq aytaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xonangizlar menga ma'qul. Xonangizlar. O'tirsam maylimi xo'jayin? Bemalol. Bemalol. Davron siz? Davronman. O'zim haqimda ma'lumot xo'jayin. Rezyume. Xo'sh, bizga ishga kirishingiz uchun sizni shu plus tomonlaringizni bir bilaylik-da, yaxshi tomonlaringiz, plus tomonlaringiz. Yutuqlarimmi? Yutuqlarim juda ham ko'p xo'jayin. Eng muhim yutug'im bu dunyoda mendan ham battar borlar borligini bilaman xo'jayin.